Mana shuncha pajarniy mashina. Eskili bekor gapirmaydi. O't balosidan, suv balosidan o'zing asragindi. Allohim hamma mana magazinga egalariga Alloh sabr bersin. Hammasi yaxshilikka, xudo xolasa hammasi zo'r o'tadi inshaalloh. Injilligi nasıl odamni o'zi sog' bo'lib, tirikchi bo'lib. Qaraylar, mana shuni. Alloh hammamizni asrasin, mana shunaqa o't balosidan, suv balosidan. Ehtiyot qiling o'zinglarni. Qaraylar, singillarga nimadan chiqqan Alloh bilguvchi. Yonidiyligi o'tib ketyapti. Bitta mana boshi ozgina yonyapti, mana yo'ligi o'tib ketyapti. Shamolli hisobigami, nimani hisobiga pojarniklar kelib sirazu o'chirgan edi. Shuncha odamning do'koni yonib ketdi. Allohim hammaga yengillik bersin. Taraflar ko'rinmayapti, nima bo'lyapti bu yerda? Qo'rqinchli kinoga o'xshaydi, lekin manzarasi uzoq joy, 5-6 kilometr uzoq. Endi iPhone kamera shunaqa yaqin ko'rsatyapti. Ikkita bazar yetmaydi bunga. Qo'rg'on tepamizda mana shunday xodimlarni ko'payishini o'zim shaxsan xohlayman. Alanga chiqyapti, hozir video davomida ko'rsataman. O'z jonini xavf-xatarga qo'yib, xalqqa yordam berib, o'ylab qilyapti. Ko'ringlar, men vobshe bor. O'shadan boshlagan hammasi bitta. Kiloga aytinglar bo'linglar. Ana uyni. Ha.